Spark so'ragan obunachilarimizga Spark Pomus tuning qilingan avtomobil 2017-yilda ishlab chiqarilgan rul Medigar kolonka usulitel chol polik videoregistrator sakka diskga Mers topla qo'yilgan avtomobilga yaxshi holatda avtomobil ikkinchi pozitsiyasi 55 ming yil bosgan avtomobil 7500 dollar egalari so'rayaptilar. Damas so'ragan obunachilarimizga jamchuqiy rangdagi Damas avtomobili 2020-yilda 4-oyda chiqqan avtomobil 50 km yo'l bosgan avtosalondan uygacha nomerlarini olgan ekanlar 8350 dollar so'rayaptilar. Yana kelishtirib arzon qilib beradilar Damas. Tico so'ragan obunachilarimizga oppoq rangdagi Tico 2000-yil ishlab chiqarilgan avtomobil yaxshi holatda chiqol qilingan kovriklar tashalgan 2 quruq yo'l bosgan avtomobil propan gaz balon qo'yilgan 25 million so'm egalari so'rayaptilar ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar. Malibu 2 so'ragan obunachilarimizga Malibu 2 2018-19 yil ishlab chiqarilgan motori 2.4 chiqol poliglar qilingan avtomashinaga ablisovkalari almashtirilgan, stoplar almashtirilgan, lyuki bor. 24 ming km yo'l bosgan avtomobil, yaxshi holatda balonlari ham 27500 dollar so'rayaptilar egalari, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar Malibu. Lacetti Gentra so'ragan obunachilarimizga birinchi pozitsiya Gentra 2020-yilda ishlab chiqarilgan 70 km yo'l bosgan avtomobil GBO metallik, zavodskoy metallik yaxshi holatda bo'lgan avtomobil 12500 dollar so'ralyapti egalari tomonidan, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Gentra. Matiz Best avtomashinasini so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz lyuks konditsioner balonlari yaxshi holatda, kraskasi yog deb o'tiribdilar. 198 ming km yo'l bosgan avtomobil 4300 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Qora rangdagi Epica so'raganlarga Epica 2009-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, mexanika korobka 2-pozitsiyasi, lyuklari bor. Yaxshi holatda balonlari ham yangi deb o'tiribdilar. 20 ming km yo'l bosgan avtomobil, benzinda yuragan, kraskasini toza deb o'tiribdilar. Ana arqa suzdenkalari poliglar tashalgan. 8 ming dollar narxi, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Epica. Choko rangdagi Nexa Ravon avtomat korobka ichi bejvi 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil yaxshi holatda 60 ming km yo'l bosgan, balonlari ham yangi deb o'tiribdilar, kraska tegmagan dedilar. Arqa holatlari ham yaxshi holatda, sidenkalari 8300 dollar so'ralyapti, yana kelishtira beradilar avtomat korobka Nexa. Spark so'ragan obunachilarimizga oppoq rangdagi Spark 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil yaxshi holatda 150 ming km yo'l bosgan, chiqol poliglar qilingan, eski motor, metan gaz balon o'rnatilgan. 5400 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib beradilar 3-pozitsiyasi. Matiz so'raganlarga lyuks konditsioner yaxshi holatda 2012-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 118 ming km yo'l bosgan, chiqol poliglar qilingan, rul almashtirilgan, Lacetti rul qo'yilgan. Balonlari ham yaxshi holatda, uzun diskalarida kelgan. 45 million so'ralyapti egalari tomonidan, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar Matiz. Vaz 2107 avtomobilini so'raganlarga oppoq rangdagi 07 2011-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi holatda, kraska tegmagan deb o'tiribdilar. 60 ming km yo'l bosgan avtomobil, ana balonlari yaxshi holatda.
4500 dolar saralayabdi, yani kelishtirib arzon qilib beradilar. 07 Captiva 3 so'raganligi, Captiva 3 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda 27000 km yo'l bosgan, o'zini ruli hech nima almashtirilmagan, radnoyda o'tiribdilar hamma joyi. 19500 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Captiva. Nexia Ravon so'raganligi, Nexia Ravon 2017-yilda ishlab chiqarilgan, oppoq rangi, balonlari yaxshi holatda, ichki qismiga kelsak, chuqur poliglar qilingan avtomat korobkasi. Zapaska balonlar tushmagan, damkrat kulchilari bilan turibdi. Radnoy deb o'tiribdilar, 8500 dollar narx so'rayaptilar, yana kelishtirib beradilar. Captiva so'raganligi, qora rangdagi Captiva 3-chi pozitsiyasi tort qilingan, oblisovkalari almashtirilgan, oldin fara, mara, balonlari yaxshi holatda, rul almashtirilgan, Malibu ruli qo'yilgan. 2013-yilga 14-yil ishlab chiqarilgan, yaxshi holatdagi Captiva. Zidenkalari yaxshi holatda, o'tirib ham ketmagan. 30000 km yo'l bosgan deb o'tiribdilar. 22500 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Captiva. Damas so'raganligi, oppoq rangdagi Damas avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan, chuqur polik qilingan avtomashinaga yaxshi holatda, 15% joylari, detallari kraska bo'lgan, udar bo'lmagan deb o'tiribdilar. Bir ko'rib yo'l bosgan avtomobil, 5800 dollar narxi, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Damas. Lacetti Cruz so'raganligi, Lacetti Cruz 2009-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, polis tuning marafet qilingan, oblisovkalar, fara, mara yaxshi holatda, poliglar tashalgan, 150000 km yo'l bosgan avtomobil, qora rangi, 12500 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib arzon qilib beradilar Lacetti Cruz. Saka diskalari ham 18 saka diska qo'yilgan. Gentra so'raganligi, qora rangdagi Gentra 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 3-pozitsiyasi avtomat korobkasi, chuqur qilingan, poliglar tashalgan avtomobilga 13000 km yo'l bosgan avtomobil, 13000 dollar so'ralyapti egalari tomonidan, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Abagrev sizdenkalari ham bor, Optimum Plus variantidan. Matiz so'raganligi, Matiz Bes, stallion rangi, yaxshi holatda, 2008-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, balonlari ham yangi deb o'tiribdilar. 2 kurup yo'l bosgan avtomobil, 4000 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib beradilar. Lacetti so'raganligi, 2-pozitsiya Lacetti, 1.8 motor, rul almashtirilgan, Captiva rычаг, Malibu rul, yaxshi holatdagi Lacetti. 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 150000 km yo'l bosgan, 8000 dollar egalari so'rayaptilar, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar Lacetti. Zapaska balonlari tushmagan, benzinda yurgan avtomobil, hozirgi kunda Toshkent shaharda, Lacetti olaman deganlarga Lacetti. Matiz so'raganlarga, Best Matiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi holatda, chuqurlar qilingan, poliglar barlar qo'yilgan ekan avtomashinaga, 190000 km yo'l bosgan, metan gaz balonlari bor, yaxshi holatda, 5000 dollar so'ralyapti, yana kelishtirib beradilar avtomashinani, vikupga berganlar ham, vikupga ham kelishsa bo'ladi. Matiz Best. Gentra olaman deganlarga tayyor Gentra. Amerikan faralar qo'yilgan, 2014-yilda ishlab chiqarilgan, tuning qilingan avtomashina.
Saka diskalar qo'yilgan. Birinchi pozitsiya Euro, pollik chuqur, hamma narsasi yaxshisidan qo'yilgan. Optra fara, tonirovka orqa lobovoy qilingan. Yaxshi holatdagi avtomashina. $11,000 so'ralyapti. Yana kelishtirib beradilar Gentra.